İskelet. İskelet. İltimas, sıkran kapırsız. Ablacan, şakarsın, şakar. Bir Pratap Singh. Of, gece siyam, tinçli yoga. Erkek kişiga yoqaman desang, qornini g'amini ye. Ko'p hikmatli gap bu. Talaygina ayollar buni unutib qo'yishgan, endi o'zlar qiynalib yurishibdi. Eng muhimi, o'zing bilgan sir asrorni oshkor qilmasliging kerak hech kimga. Mana tun o'kini Valodiga kerosinga bo'ktirib qo'yaman, o'chirg'ichni deb bekor ayting, endi o'zi qilaveradi. Gap shundaki, unga yoqqan narsalar faqat senda topilsin. Boshqa yerdan topaman, sotib olaman, buyurtiraman deb ovora ham bo'lmasin. Tushunarlimi? Ayol kishini o'ziga o'zi xo'jayin bo'lishi yaxshimi yomonmi bilolmadim, lekin u kimgadir ko'nglini bo'shatish kerak. Ishing joydami? Nimalar deysan? Chunki oila ham vatandek bir gap, aks holda hayotning ma'nosi yo'q. Ertaga kampir yana kirishar ishga. Pasha uchun qanot qoqib ucha boshlar. Pasha uchun kitob olib o'qiy boshlar. Mushuk uchun ovga chiqib, sichqon ham ovlar. Sichqon uchun pech ostida uya ham kovlar. Tavba, qanday kun ko'rar bu tambal xonadon? Gar bo'lmasa bu serg'ayrat kampir dunyoda. Salom. Men televideniyadanman. Ismim Susanna. Sizni syomkaga taklif qilmoqchiman. Gap shundaki, bir ikkita odamimiz kelmay qoldi. Bizga yordam qila olmaysizmi? Nima qilishimiz kerak? Qo'shiq aytasiz. Qo'shiq ayta olasizmi? Ko'rsatuv yoshlik qo'shiqlari deb ataladi. Qo'rqmang, qiyin emas. Fonograma bo'ladi. Yana gonorar ham olasiz. Pasportingizdami? Yoshlik qo'shiqlari? Mana ikkalamiz yolg'iz qoldik. Biz emas, men. Menam. Keragi yo'q, Andryusha. Adashmasam sen o'zingcha Lenochka ketib, meni o'ksib qoldi. Unga endi qiyin. Hamdard bo'lib yonida bo'lishim kerak deb o'yladingcha menda. Yo'q, unaqa emas. Shuncha paytdan beri qizim xafa bo'lmasin deb seni qilmishlaringga chidadim. Endi mana istaganingcha yashashing mumkin, yo'ling ochiq. Rostini aytsam, menga yengilroq bo'lardi ketsang. Nega deganingda, mana hozir kirib keladi-yu yana biron yolg'on to'qiydi. Tag'in yolg'on gapiradi deb o'ylagan. Ahvol-ahvolda chinib qolish mumkin-ku. Ketsang, men ham tinchroq bo'laman.